iltimos sizdan prezident bo'l, menga yordam bering. Men Shirneva Shirin, Toy Murod qizi, Surxondaryo viloyati Shurchi tumanida tug'ilganman. 2015-yil Toshkent davlat agrar universitetini tamomlab kelib, shu yili fermer Marda Mahmud Murod fermer xo'jaligini tashkil etdim. 3 yil mobaynida planlar o'z vaqtida bajarib, oshiq bilan bajarib keldim. Yil 9-noyabr kuni menga tuman yer kadastri mutaxassisi Bahriddin Turayev tomonidan oldimga kelib, sizning yer maydoningiz tugatilgan, tuman hokimi zaxirasiga qaytarilgan deb, menga tuman hokimining 2018-yil 13-iyul oyida chiqqan qarori qo'limga berdi. Men hayron qoldim. Nima uchun shu vaqtgacha menga xabar berishmagan, ogohlantirish bermagan deb so'rasam, men bilmayman, tuman hokimi biladi deb menga javobini berdi. 13-iyulda qaror chiqqan bo'lsa, men shu vaqtgacha paxta topshirdim. 2019-yil g'alla bilan g'alla shartnomasini bajardim. 2018-yilga g'allani ekib bo'lib, sug'arib bo'ldim. Hamma sharoitlarni, hamma ishlarni tugatganimdan keyin meni yer maydonimga olib qo'yibdi. Tuman hokimi yoniga bordim, lekin men bilan tuman hokimi uchrashmadi, yoniga qabul qilmadi. Shurchi tuman prokuroriga shu sabablarni aytsam, menga ko'rib chiqamiz, menga hech qanday natija bo'lmadi. Shurchi tumani ma'muriy sudiga ariza qilib berdim. Shurchi tumani 2018-yil 13-dekabrda sud qaror chiqardi. Sudan qaror chiqqan, lekin hech qanday sudan qarori tuman hokimi ham, viloyat prokurori ham, viloyat tuman prokurori ham bo'ysunmayapti. Sudan qaror chiqaveradi, hammaga ham chiqarib beraveradi degan javoblar bilan meni qaytarib yuboryapti. Yaqinda menga viloyat prokuraturasidan xat keldiki, sizning yer maydoningiz Amronbek Kamronbek fermer xo'jaligiga berdi deb. Men hayron qoldim, qanday desa, Amronbek Kamronbek fermer xo'jaligi mening yer maydonimda olib tashkil bo'lgan bo'lsa, qanday desa u mening yer maydonimda olib unga beradi. Men shu savollarga hech qaysi tashkilot, tuman prokurori ham, viloyat prokurori ham, tuman hokimi bilan ko'z uchrashilgani bor. Shavkat Mirziyoyev Muromonovich, iltimos sizdan menga mana shu o'zimning yerimni qaytarib olishimda amaliy yordam berishingizni, men ish faoliyatimni yana davom etishimga yordam berishingizni iltimos qilib so'rab qolaman. Mana o'zingiz aytasiz-ku, yosh kadrlarga imkoniyatlar beringlar, yosh kadr bular o'sib kelayotgan deysiz, lekin hech qayerda meni tenglamayapti. Viloyatim tenglamadi, viloyat hokimi ham tenglamadi. Tuman hokimiga yoniga borsam bir necha bor qaytarib yubordi. Men bilan uchrashmayapti. Iltimos sizdan prezident bo'l, menga yordam bering. Mana shu o'zimning yer maydonimni qaytarib olishimda amaliy yordam berishingizni iltimos qilib o'tinib so'rayman.